Короче, ikkita xo'rozim bor. Bittasi мрамор, bittasi qora shahzoda. Qora shahzoda вообще нервный. Uni alohida qafasga qamab qo'yganman, sababi мрамор ga kun bermayotgandi. Mana endi bu kishi katakni yangi sohibi-ku, мрамор. Короче, tashlashib ko'rmoqchi. Mana alohida. Hozir men buni chiqaraman. Buni chiqaraman. Qani, nima qiladi bu? Men shuni ko'rmoqchiman. Sizlar ham hozir tomosha qilasizlar. Tumshuqlarini cho'qilabdilar o'sha tepadan turib. Tashlaganlar bu kishi rosa. Ha, ey. Tayyormisan? Ha, ovozlari ham yo'g'onlashib qolibdi. Hozir, hozir, hozir. Ana shu yomon narsa-da, mana shu yomon.